Salom, Genetics kanali a'zolari. Bugun sizlar bilan men, Dilshod Shomurodov, orqa va biceps mashqlarini birgalikda Magic Galaxy zalida musobaqaga tayyorlanish va o'zimning usulim yo'nalishida sizlarga ko'rsatib beraman. Men orqa mashqlarini bajarishda birinchi bo'lib qiladigan mashqim bu turnikda bajariladi. Buni men 4-5 podxod 10-12 qaytaruvda qilib boraman. Aynan turnikda orqamizning tepa va pastki qismlari to'laqonli ishlab boradi. Hech qaysi mashqda orqa, tepa va past bir vaqtda turnikchalik ishlay olmaydi. Shuning uchun doim birinchi bo'lib turnikdan boshlayman. Biz turnik mashqlarini 4 podxod 10 martadan bajarib bo'ldik. Ikkinchi mashq menda hammerda bajariladi. Bunda orqamizning kengligi, keng tomondagi muskullari juda ham yaxshi ishlab beradi. Albatta, texnikaga e'tibor berish kerak bunda. Boshladik. Men ikkinchi mashqni hammerda tugatdim. Muskullarim a'lo darajada ishladi. Uchinchi mashqga o'tsak ham bo'ladi. Hammerda 4 podxod 10 martadan mashqni bajarib bo'ldim. Uchinchi mashqim gantel yon tomondan tortish. Buni 3 podxod 10 martadan bajaraman. Uchinchi mashq. Gantel yonga tortish mashqini tugatdik. 3 podxod 10 martadan hammaga maslahat beraman. Juda ham foydali mashq. Orqa mushaklarini juda ham yaxshi kengaytirib beradi. Keyingi mashq. Orqa mashqlarini menda tugatuvchi, ya'ni gipereksistensiyaga keldik. Buni 4 podxod 15 martadan qilamiz. Qilayotganda texnikaga ahamiyat bering. Tushganingizda oxirgacha orqangiz cho'zilib, ko'tarilganda oxirgacha ko'tarilmasligi kerak. Orqa mashqlari tonusni ushlab turishga siz e'tibor berishingiz kerak. Gipereksistensiya mashqini tugatdik. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, orqa mushaklarini ishlayotganda gipereksistensiyada men bukilib ishladim. Ko'tarilayotganda, tushayotganda
orqa to'g'ri tushadi. Nimagaki bukilgan holatda orqa mushaklari cho'zilib, maksimal darajada mushaklar ishlaydi. Agar biz orqamizni to'g'ri ushlab ko'tariladigan bo'lsak, bunda faqat bizning belimizning eng pastki qismigina ishlab qoladi. Biz orqa mashqlarini tugatdik. Keyingi mashq bitips uchun men bunda birinchi bo'lib yeza grif bilan bitipsni turgan holatda 10 martadan ko'taraman. Bitipski birinchi mashqni yeza grif bilan biz tugatdik. Men buni 3 podxod 15 martadan bajardim. Endi keyingi mashqga o'tamiz. Bu mashq bizda alohida gantellarda bitipski aylantirib ko'tarish deb ataladi. Ketdik. Albatta bunda og'ir olish shart emas. Asosan o'zingiz va ishlayotgan muskullaringiz yaxshi his qilishi. Biz gantel bilan mashqni tugatdik. Bu mashqda ahamiyat berib ishlang. Biceps mushaklari tonus darajasi kelgunigacha gantelni tepaga ko'tarib va aylantirish lozim. Shunda bizning bicepslar maksimal darajada ishlaydi va aynan mushakka qon borganini siz sezasiz. Bicepsni oxirgi, ya'ni 3-chi mashqga o'taman. Bu molotok, ya'ni bolg'a mashqi bo'lib aynan bu mashq oddiy bo'lishiga qaramay, bizning bitipslarimizni yon tomondan ancha yaxshigina rivojlantirib, kengaytirib beradi. Aynan shu mashq, molotok bizning bilaklarni ham juda ham yaxshi rivojlantiradi. Hamma uchun maslahat beraman. Yaxshi mashq bu. Bu mashqni har bir qo'lda 10 martadan, ya'ni bir podxodda 20 martadan qilaman. 3 podxod. Har bir podxodda og'irlikni oshirib boraman. Bu mushaklarimizni yana ham yaxshi rivojlanishiga yordam beradi. Тренировкадан кейин албатта растяжка, яъни мушакларни тортиш ёки кардио билан 20-30 дақиқа шуғулланиш лозим. Мен кардиони танлайман, чунки растяжкага, яъни мушакларни тортишга албатта шерик керак бўлади. Менда ҳар доим принцип, яъни бир ўзим шуғулланаман. Шунинг учун менга жуда ҳам қулай. Тренировкадан кейин кардио билан 20-30 дақиқа шуғулланиш. Кардио қилаётганингизда албатта аҳамият беринг пульс урушига. Менда 120-130 минутга пульс уриш жуда ҳам маъқул. Бугун мен орқа машқлари ва бицепс машқларини сизлар билан бирга бажардим. Agar sizlarda qandaydir savol paydo bo'lgan bo'lsa, bizning Genetics kanalida o'z savollaringizni qoldirishingiz mumkin va bizning Genetics kanaliga qo'shiling. Sizlar bilan Dilshod Shomurodov bo'ldi.